Mustaqillik bayrami munosabati bilan siz uchun maxsus taklif. Yangi bilim olishni, o'zingizni rivojlantirishni yoki yangi kasb egallashni rejalashtiryapsizmi? Unda bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. O'zbekiston mustaqilligi 35 yillik munosabati bilan kurslarimizga maxsus chegirma e'lon qilamiz. Faqat 1, 2 va 3 sentyabr kunlari. Siz uchun atigi 3 kunlik maxsus narxlar. Offline kurs 800 ming so'm emas, 600 ming so'm. Onlayn kurslarimiz esa 600 ming so'mdan 500 ming so'mga tushirildi. Ya'ni aynan shu 3 kun ichida kursga yozilsangiz 200 ming so'mgacha tejashingiz mumkin. Ammo e'tibor bering, chegirma faqat 1 sentyabrdan 3 sentyabr kunlarigacha amal qiladi. 4 sentyabrdan boshlab kurslarimiz narxi oshadi. Shuning uchun keyinga qoldirmang. Bilim bu o'zingizga qilgan eng yaxshi investitsiya. Bugun boshlagan ishingiz ertaga sizga yangi imkoniyatlar, yangi daromad va yangi natijalar olib kelishi mumkin. Mustaqillik bayramingiz o'zingiz uchun yangi imkoniyatga aylantiring.